Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan O'zbek futboli kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan va kanalimizga obuna bo'layotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Qadrli do'stlar, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, chunki hozirgi yangilik sizlarni shokka solishi aniq. Bugungi yangiliklar markazida Oston O'runov. Oston Rustam o'g'li O'runov 2000-yil 19-dekabrda tug'ilgan bo'lib, hozirda O'zbekiston milliy terma jamoasining eng iqtidorli va istiqbolli futbolchilaridan biri hisoblanadi. U asosan qanot hujumchisi va hujumkor yarim himoyachi sifatida harakat qiladi. Tezligi, texnikasi va keskin driblinglari bilan ajralib turadigan futbolchi sifatida ko'plab muxlislar e'tiborini qozongan. U faoliyati davomida bir nechta klublarda o'ynagan va hozirgi kunda Persepolis Face safida faoliyat olib bormoqda. Hozirda Erondagi bo'lgan notinchliklar sababli Andijonda to'p surmoqda. O'runov ushbu jamoada o'zining yaxshi o'yinlari bilan ajralib turib, muhim uchrashuvlarda ishonchli o'yin ko'rsatmoqda. O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida ham u muntazam maydonga tushib, muhim gollar va assistlar bilan jamoaga foyda keltirib kelmoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, u terma jamoa safida o'ynab, o'yinlarda qatnashib, bir nechta muhim gollar muallifiga aylangan. Yosh bo'lishiga qaramay, u katta tajriba to'plab ulgurgan va hali oldinda yanada katta natijalarga erishishi kutilmoqda. Va qadrli do'stlar, endi asosiy xabarga ham yetib keldik. Qadrli do'stlar, men bu xabarni uxlamasdan tayyorladim, ya'ni ingliz tilida chiqqan xabarni o'zbek tiliga tarjima qildim. Albatta bu sizlar uchun, mehnatim uchun like bosib obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. So'nggi yangilik. Futbol olamida katta shov-shuv. Manbalarga ko'ra, Chelsea va Inter jamoalari rasman Oston O'runovni o'z safiga qo'shib olish uchun bu transferga juda ham jiddiy qiziqish bildirmoqda. Agar bu ma'lumot rasman tasdiqlansa, O'runov Angliya Premyer Ligasida to'p suradigan kam sonli o'zbekistonlik futbolchilardan biriga aylanadi. Bu esa nafaqat uning shaxsiy faoliyati, balki O'zbekiston futboli uchun ham katta tarixiy qadam bo'lishi mumkin. Endi barcha muxlislar ushbu transferning rasmiy tasdiqlanishini kutmoqda. Qadrli do'stlar, aynan Abduqodir Husanovning Manchester Cityga o'tishi to'g'risida ham men ma'lumot chiqargandim. Juda ham ko'p odam "Sen qayerdan olasan bu xabarlarni? Yolg'on ma'lumot chiqaryapsan" deb juda ham ko'p odamlar kommentariyalar yozib, so'kib tashlashgan do'stlar. Nima bo'lganda ham hamyurtimiz hozirda Manchester Cityda to'p surmoqda. Va aynan Oston O'runov Chelsea va Interga o'tishini sizlarga qisqagina qilib faktlar asosida ko'rsatib bermoqchiman. Chelsea ham, Inter ham bilasiz, Chempionlar Ligasini tark etishdi. Chelsea PSJga mag'lubiyatga uchradi. Inter esa juda ham kuchsiz komanda Bodo Glimtga mag'lubiyatga uchrab, Chempionlar Ligasini tark etdi. Aynan Oston O'runov ular uchun eng kerakli futbolchi. Nima uchun desangiz, ushbu jamoalarda aynan yarim himoya markazida juda ham katta muammolar borligi sababli ikkala jamoa ham Chempionlar Ligasini tark etdi. Aynan transferlar oynasida Oston O'runov katta ehtimol bilan Chelsea yoki Inter jamoalariga o'tishi kutilmoqda deb yozmoqda manba sportmoli.com sayti ekspertlari. Qadrli do'stlar, albatta bu manbalar ham bekordan bekor chiqarmaydi. Albatta mana shu manbalar chiqargan xabarlarni men birinchilardan bo'lib sizlarga yetkazaman va aynan mana shu O'zbek futboli kanalimda birinchilardan bo'lib ushbu xabarga o'z fikrlarimni bildiraman. Qadrli do'stlar, hozir negativlar yozishda davom etaversin, negativ gaplarini, chunki hozir hamyurtimiz Abduqodir Husanov Manchester Cityda o'ynamoqda desam ham ular uchun yolg'on xabar chiqargan bo'laman. Siz esa do'stlar unday negativlarning gaplariga quloq solmang. Shunchaki kommentariyaga tushib, hamyurtimiz Oston O'runovni qo'llab-quvvatlagan holda Olg'a O'zbekiston, Olg'a Oston O'runov deb yozib qo'yishni unutmang do'stlar. Va albatta hamyurtimizda tez orada top klublardan birida ko'rishimiz mumkin. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Qadrli do'stlar, eng so'nggi transferlar, eng so'nggi yangiliklar faqatgina bizning kanalda chiqadi. Albatta obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlashni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. O'zbek futboli kanalimizdan uzoqlashmang. Tez orada ko'rishguncha do'stlar.